Assalomu alaykum. Tuzukmisiz, charchamayapsizmi, yaxshimisiz? Shu telefonga chaqirdingizmi? Ha, shu telefonga chaqiruvdim. Bu iPhone demaganmidingiz gaplashganimizda? Degandim. Redmi degandingiz? 150 dollarga. Jinniroqmisiz? Beshta bor uyda. 150 dollardan? Да. Yo'q, 100ga ham tortmaydi bu telefoningiz. Yo'q, uka, nimaga tortmaydi? 150 Nima ish qilasiz o'zingiz? Uyda o'tirib erimni pulini sog'aman faqat. Eringizni pulini sog'asiz? Eringiz nima ish qiladi? Erim bankda ishlaydi. Bankda ishlaydi. Muncha xursandsiz hayotdan. Endi xursand bo'lib yashash kerak-ku. Mayli uka, lekin 150dan tortmaydi buningiz. Beshta bor dedingizmi? Hop, o'zingiz narxingizni ayting. Narximda, telefonni narxi. Narxim bo'lmaydi. Yo'q, Narx telefon sizda narxi. bo'ladi. Yo'q, mani narxim bu. Xo'p, qarang, 130dan beraman. Rozi bo'lsangiz, beshalasini olib ketamiz сразу. Gazmi? Xo'p, qani? Qayerda u telefon? Uyda telefon. Uyda kim bor? Uyda o'zim bor, kim bo'ladi? Boshqa hech kim yo'q. Yo'q, hech kim yo'q. Xo'p, berasizmi? Да.